Aholi turmush farovonligini ta'minlashning asosiy shartlaridan biri bu qulay infratuzilma. Jizzax viloyatida o'tkazilgan xatlov natijasiga ko'ra tuman markazlaridan 30 kilometrgacha uzoqlikda, chekka hududlarda joylashgan 40 ta mahalla va 101 ta qishloqda ayni yo'nalishdagi muammolar hal etilmoqda. Hukumatimiz tomonidan qabul qilingan mahallalarda infratuzilmani yaxshilash orqali aholiga qulay sharoitlar yaratish va tadbirkorlikni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan mahallalar infratuzilmasini rivojlantirish dasturi tasdiqlandi. Jami qiymati 52 milliard so'mlik ichimlik va oqova suv sug'orish tizimini, ichki avtomobil yo'llarini qurish bo'yicha 70 ta, elektr energiyasi va tabiiy gaz tarmoqlarini yangidan qurish yoki ta'mirlash bo'yicha 13 ta loyiha sifatli amalga oshirildi. Bular sirasiga Mirzacho'l tumanining Olis Gulzor mahallasidagi tabiiy gaz va elektr energiya tarmoqlarini yangilash, ichki yo'llarni asfalt beton yoki qattiq qoplamaga o'tkazish ishlarini misol qilib keltirish mumkin. Odamlar menday bahridili yozadigan bo'lib qoldi-da. Uyga mehmonlar kelsa ham, boshqa kelsa ham bemalol uyalmay faxrlanib qishlog'imiz ko'rsatayotgan bo'ldik. Odamlarning kayfiyati ham ko'tarilgan. Arnasoy tumanidagi Bobur mahallasiga ham ichki yo'llar ta'mirdan tashqari ichimlik suvi va oqova suvi yetkazib kelingani yoki G'afur G'ulom mahallasining ichki yo'llari betonlashtirilgani hudud aholisining ijtimoiy siyosat tamoyillariga xayrixohligini namoyon qildi. Viloyat prokurori boshchiligidagi va tuman shahar prokurorlari rahbarligidagi hududiy shtablar faoliyatida ham og'ir hududlarda infratuzilmani yaxshilash dasturidagi loyihalarni belgilangan muddatlarda va sifatli amalga oshirilishi nazoratga olindi. Jizzax viloyatida og'ir hudud hisoblangan 26 ta mahallalarda 52 milliard so'mlik qurilish ta'minlashlari amalga oshirilishi belgilandi. Bevosita budjet mablag'larini iqtisod qilinishiga va maqsadli sarflanishiga e'tibor qaratilgan holda 108 milliard so'mlik budjet mablag'lari iqtisod qilinishi ta'minlandi. Shu bilan birga viloyatda yo'l transport infratuzilmasini yanada rivojlantirish, aholi, eng avvalo qishloq joylarda yashovchilarning hayot faoliyati uchun qulay shart-sharoitlar yaratish, shaharlar va boshqa aholi punktlarining ko'chalari hamda xo'jaliklararo ichki yo'llar holatini yaxshilash va ulardan foydalanish sifatini oshirish maqsadida joriy yil may oyidan boshlab hukumat qarori asosida Jizzax viloyatida 94 ta ichki yo'l obyektida jami 39.9 milliard so'mlik ishlar bajarilib, 65.7 kilometrdan ziyod sement beton qoplamali ichki yo'llarda qurilish ishlari yakuniga yetkazilmoqda.